Odamlar zararingizga, foydangizga emas. Sog'lom fikrli, aqlli kishilar odamlarni o'zining foydalariga emas, balki zarariga deb biladilar. Odamlarga suyanib biron qaror qabul ham qilmaydi yoki biron bir yondashuvni ham belgilamaydi. Kishilarning o'zaro munosabatlarda belgilangan had va fidoilikda undan o'tilmaydigan chegaralar bor. Husayn ibn Ali roziyallohu anhumoga qarang. U zot Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning nevaralari bo'la turib, o'ldirilsalar ham ummat hech narsa demadi. Balki u zotni qatl etib, kallalarini olganlar erishgan bu g'alabalar uchun takbir va tahlil aytishdi. Ey Rasul zuriyodi, sizga ne bo'ldi? Aziz boshkiningiz qonlarga to'ldi. Takbir aytib sizni qatl qildilar. Bu ondan takbir ham, tahlil ham o'ldi. Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayh qamab, qamchilab o'ldirishgacha yetib borsalar ham hech kim u zotning yonini olmadi. Alloma Harroniyni asrga olib, hajrga teskari mindirib, shaharda olib yurilganida janozasiga kelgan olomon bu holdan larzaga kelmadi. Chunki ularni bu borada o'z chegaralari bor. O'zlariga ham biron zarar yoki foyda berishga ega bo'lmaydigan va na o'lim berishga, na hayot berishga va na qayta tiriltirishga ega bo'lmaydigan ilohlarni tutdilar. Ularga sig'indilar. Ey payg'ambar, sizga va sizga ergashgan mu'minlarga Alloh kifoyadir. O'lmaydigan, hamisha bar hayot zotga tavakkul qiling. Hamda uning hamdi bilan tasbih ayting. Chunki ular sizdan Alloh tomonidan bo'lmish biron narsani, azobni qaytara olmaslar. Allohning arqonin kim tutsa mahkam, u eng ishonchlidir. Uzilmas hech ham. Tejamkorlik. Behuda savurma topgan molingni bir kun seni aziz aylasa shoyat. Shunda kambag'allik yetib holingni amaki tog'anga qilmas shikoyat. Molni har yoqqa sochish, uni isrof qilish, o'rinsiz yerga ehson qilish yoki uni aslo to'plamaslikka chaqiruvchi falsafa xato. Balki u hindlarning rohiblari va johil sufiylardangina olingan. Islom esa banda moli bilan aziz bo'lishi uchun sharafli kasb qilishga va sharafli mol to'plashga hamda sharafli tomonga infoq qilishga chaqiradi. Bu haqda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam solih kishining qo'lidagi solih mol naqadar yaxshi deganlar. Albatta qarzning ko'pligi yoki halokatga eltuvchi kambag'allik kishini g'amga botiradi. Donolar aytadi: Sizlar faqatgina tug'yonga ketkazuvchi boylik yoki unutilgan faqirlikniga kutmoqdasiz. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bunday deb duo qilardilar: Ey Alloh, sening noming bilan kufrdan va kambag'allikdan panoh tilayman. Kambag'allik kufrga yaqin narsadir. Bu aytilgan so'z Ibn Moja rivoyat qilgan: Dunyoda zohid bo'l. Alloh seni yaxshi ko'radi. Odamlar qo'lidagi narsada zohid bo'l. Odamlar seni yaxshi ko'radi hadisiga aslo qarama-qarshi emas. Buning ma'nosi budur. Eng zarur, boshqalarga muhtoj qilmaydigan miqdordagi narsa va mol sizga yetarlidir. Ya'ni o'zingizdagi narsaga ko'nib sharafli bo'ling. Boshqalarning qo'liga qarab qolmang. Hadisda kim boriga ko'nsa, Alloh o'sha borini yetarli qiladi deyilgan. Qo'limni cho'zganim yakka g'aniy zot, lekin undan dinor so'ramam, hayhat. Va yana sahih hadisda merosxo'rlaringizni boy holda qoldirishingiz odamlardan tilanuvchi va kambag'al qoldirib ketganingizdan yaxshidir deyilgan. Men uchun tilloyu boylik to'plamoq yaxshilarning kamu ko'stiga yamoq. Ma ol degan so'zim buncha muloyim,
yo'q so'zim, ko'ngilni parmalar doim. Sahih hadisda ustdagi ostdagi qo'ldan yaxshiroqdir deyilgan. Yuqori qo'l beruvchi qo'ldir. Past qo'l oluvchi va tilanchi qo'ldir. Sadaqa iffatlari tufayli bilmagan kishi boy deb gumon qiladigan faqirlargadir. Buning ma'nosi bunday. Iffatli kishilar o'zi faqir bo'lsalar-da bildirmaslikka harakat qilishadi. Odamlarga yalinib tilanchilik qilib yurmaydi. Rizq va ajalni Allohdan deb biladi. O'zi kafildir. Iymon izzati sharafli bo'lib, g'ururli kishi esa doimo boshi ko'tarilgan holatda yashaydi. Sadaqa mana shunaqa odamlarga berilgani yaxshi. Ular o'sha kofirlar oldidan kuch-qudrat izlaydilarmi? Ovora bo'ladilar. Zero bor kuch-qudrat Allohnikidir. Qo'l o'pishga menda yo'qdir ishtiyoq. Undan ko'ra qo'lni kessam yaxshiroq. O'psamu alqasa bo'lay unga qul, yo'qsa xijolatdan o'lganim ma'qul. Allohdan o'zgaga bog'lanmang. Mudom hayot beruvchi ham, jon oluvchi ham, rizq beruvchi ham Alloh ekan. Nimaga odamlardan xavfsirab bezovta bo'lasiz? Ko'pgina g'am anduhlarning sababi odamlarga laganbardorlik qilish, ularning roziligiga intilish, ularga yaqin bo'lish, maqtovlarga haris, yomonlashlardan bezor bo'lishda. Bu narsa iymonning zaifligidandir. Hayot achchiq bo'lsa, shirin bo'l doim. G'azab qilsalar-da, sen bo'l muloyim. Niyat to'g'ri bo'lsa, har ishing oson. Tuproqning ustida tuproqdir qoyim. Qalb xursand bo'lishi sabablari. Alloma ibn al-Qayyum qalbni shodlantiradigan bir qancha masalalarni aytib o'tgan. Birinchi, eng muhimi tavhiddir. Iymonning va tavhidning nechog'li pokizaligiga qarab inson qalbi kengayib, hatto dunyo va undagi narsalardan da keng bo'lishi mumkin. Mushrik va dahriylarga hayot yo'q. Alloh bu haqda shunday marhamat qiladi. Kim mening eslatmamdan yuz o'girsa, bas. Albatta uning uchun tang baxtsiz hayot bo'lur va biz uni qiyomat kunida ko'r holda tiriltirurmiz. Alloh kimni hidoyat qilishni istasa, uning ko'nglini islom uchun keng qilib qo'yadi. Axir Alloh ko'ksini islom uchun keng qilib qo'ygan. Bas o'zi Parvardigordan bir nur, hidoyat ustida bo'lgan kishi kufr zulmatlarda adashib, uloqib yurgan kimsa bilan barobar bo'lurmi? Bas qalblari Allohni eslashdan qotib qolgan, ya'ni Allohni eslashni tark qilgan kimsalarga halokat bo'lg'ay. Ular ochiq zalolatdadirlar. Alloh dushmanlariga qalbni toraytirish, qo'rquv, xavf, bezovtalik va istirob bilan tahdid qildi. Alloh hujjat tushirmagan but sanam kabi narsalarni unga sherik qilganlari uchun kofirlarning dillariga vahima solurmiz. Bas qalblari Allohni eslashdan qotib qolgan kimsalar holiga voy. Kimni adashtirishni istasa, uning ko'nglini xuddi osmonga ko'tarilib ketayotgandek tor va tang qilib qo'yar. Ikkinchi, qalbni quvontiradigan narsalardan yana biri foydali ilmdir. Ulamolar o'zlaridagi Muhammadiy nabaviy meros tufayli eng qalbi keng, zavqli, juda baxtiyor kishilardir. Zero Alloh sizga kitob va hikmatni tushirdi va bilmagan narsalaringizni bildirdi. Bas ey Muhammad, Allohdan o'zga iloh yo'qligini biling. Uchinchi, ulardan yana biri solih amal. Chunki yaxshiliklar qalbda yorug'lik, yuzda nur, rizqda kenglik va haloyiq yuragida muhabbat uyg'otadi. Biz ularni serob qilgan bo'lur edik. To'rtinchi, yana qalbni shod qiladigan narsalardan navbatdagisi
shijoat. Shijoatli kishining fe'li keng, dov yurak, mustahkam irodali bo'ladi. Chunki u Rahmonga yaqinlashtiradi. Shijoatli odam turfa hodisalardan g'am chekmaydi, mishmishlarga ahamiyat bermaydi. Turfa vahimalar uni cho'chitmaydi. O'ldirmoqchi bo'lib qurar u sirtmoq. Menga halinchakdir bu bir o'yinchoq. Shubha yo'qki, bir kun men ham o'laman. Oldinroq o'ladi dor qurgan qo'rqoq. 5. Yurak sururiga sabab bo'luvchi yana bir omil bu gunohlardan tiyilish. Chunki gunoh jonsaraklik, dahshat va zulmatdir. Ko'rdimki, gunohlar qalbni o'ldirur. Bardavom bo'linsa, xorlik keltirur. 6. Navbatdagi omil bu so'zlash, yeyish, uxlash va insonlarga aralashishdan iborat muboh ishlarni ko'p qilishdan saqlanish. Ular behuda foydasiz so'z va amallardan yuz o'giruvchi kishilardir. U biron so'z talaffuz qilmas, magar talaffuz qilsa, uning oldida hozir u nozir bo'lgan bir kuzatuvchi farishta u so'zni yozib olur. Xohlaganingizcha yeb ichaveringlar, faqat isrof qilmanglar. Ko'rdimki, gunohlar qalbni o'ldirur. Bardavom bo'linsa, xorlik keltirur. Qazo bitib qo'yilgan. Bir bemor siqilish va xavotir tabibidan g'am tashvish va xavf xatar xastaligi haqida so'radi. Shunda muslim tabib unga olam yaratilib uning tadbiridan foriq bo'lingan. Unda har bir harakat, hatto shivirlash ham faqatgina Alloh taoloning izni bilangina bo'ladi. Shunday ekan, siqilib g'am chekishning nima keragi bor deb javob bergan ekan. Alloh taolo yaratiqlarning taqdirini ularni yaratishdan 50 ming yil ilgari hukm qilib qo'ygan. Muslim rivoyati. Arzimas bir ushoq kattadir kichikka. Ulkanni ham kichik ko'radi katta. Hurriyat mazasi totlidir. Roshid o'zining Masor nomli asarida bunday deb yozgan. Kimning 360 ta noni, bir idish yog'i, 1600 ta xurmosi bo'lsa, uni hech kim qul qila olmaydi. Solih salaflardan birlari aytadi: Kim qotgan non va suvga qanoat qilsa, Allohdan o'zgaga qul bo'lmaydi. Uning sarf qiluvchining huzurida zimmasida biror kimsaga qaytariladigan ne'mat yo'qdir. Bilmasdan ergashdim istaklarimga. Qul qilib umrimni etishdi barbod. Qanoat qilsaydim kam ne'matga ham umrim faizga to'lib yashardim ozod. Boylik, mansab va amal ila baxtga yetishaman deb urinayotganlar tez orada o'zlari haqiqiy hasrat chekuvchi ekanlarini, faqatgina g'am alam yiqqanlarini bilib oladilar. Alloh qiyomat kuni aytadi: Huzurimizga sizlarni birinchi marta qanday yaratgan bo'lsak, shunday yolg'iz-yolg'iz keldingiz. Sizlarga mulk qilib bergan boyliklarni ortingizda qoldirdingiz. Ha, sizlar ey kofirlar, dunyo hayotini oxiratdan ustun qo'yasiz. Holbuki oxirat yaxshiroq va boqiyroqdir. Sufyon Savriyning yostig'i tuproq bo'lgan. Sufyon Savriy haj qilganlarida Muzdalifa vodiysida tuproqni yostiq qilib oldilar. Shunda yo'ldoshlar unga: Dunyo muhaddisi bo'la turib, shunday joyda ham tuproqni yostiq qilasizmi deyishdi. Shunda u zot: Mening bu yostig'im Xalifa Abu Ja'far Mansurning borishidan yaxshidir deb javob qildilar. Qo'lin xorlik bilan cho'zgan kimsaga hali boshqalarga yetmasdan shu top keskir shamshir bilan chopib tashlansa, berilgan bo'ladi munosib javob.
ayting, bizga Allohning yozib qo'yganidan o'zga narsa yetmaydi. Mishmish tarqatuvchi vahimachilarga ishonmang. Ko'plari qo'rqadigan yolg'on va'da, yomon vaziyat va sharoitlar aslida quruq vahimalar xolos. Shayton sizlarni xayr ihson qilishda, kambag'al bo'lib qolishdan qo'rqitadi va fahsh ishlarga undaydi. Alloh esa sizlarga o'zidan mag'firat va fazl, boylik va'da qiladi. Alloh karami keng va bilimdon zotdir. Xavotir, bedorlik va oshqozon yarasi umidsiz va muvaffaqiyatsizliklarga taslim bo'lish natijasidir. Bizga sizdan yana jazo ne hojat? Xavotir shundog'am qildi betoqat. Haqoratlar sizga aslo zarar bermaydi. Bas, ulardan yuz o'g'iring. Bas shunday ekan, johillarning aziyatlariga sabr qiling va ularni chiroyli yuz o'g'irish bilan tark eting. Bas ey Muhammad, ulardan yuz o'g'iring va salomatlik bo'lsin deng.